Bismillahirrahmanirrahim. Yangi kitobimizdan darslikni boshlaymiz. Arab tili grammatikasida fe'llar, mana 3-chi kitob. 1-chi kitobni o'tdik, alif bo edi. 2-chi kitob o'qish kitobi edi. Bu 3-chi kitob. Ana endi bunda qoidalar bor. Bu qoidalarni inshaalloh sekin asta o'tamiz. Xo'p, tushirib olaylik. Xo'p. 1-chi dars so'z turkumlari ekan. 3 aka-uka bo'lgan ekan. Ularning kattasi hech tinib tinch emas, doim harakatda, biror ish bilan mashg'ul bo'lar ekan. Uning ismi Fel ekan. Ukalar akasidan nima qilyapsan deb so'rasa, mana bu daraxtni kecha ekdim, bugun sug'oryapman, ertaga tagini yumshataman deb ishlar haqida gapirar ekan. Mana zara'tu ekdim, arvi sug'oryapman, sa'ziqu yumshataman. Mana. Xo'p. O'rtanchasi juda bilimdon bo'lib, atrofida yurgan turgan hamma narsaning, hatto voqea hodisalarning ham nomini bilar ekan. Uning oti ism ekan. Undan bu kim yoki nima deb so'rasangiz, bu akam, qo'lidagi chelak, quyayotgan suv deb javob berar ekan. Axi, akam, dalvun chelak, ma'un suv, irva'un sug'orish. Xo'p. Kichigining nomi harf ekan. U men ham ko'pgina so'zlarni bilaman, lekin ular yolg'iz holda ma'no anglatmaydi. Akalarim aytgan so'zlar yonidagina ma'no anglatadi der ekan. Ma zara'tu ekmadim. Mana fi dalvi. Fi da degan ad-dalvi chelak degan. Mana aytayapti-ku. Men ham ko'pgina so'zlarni bilaman, lekin ular yolg'iz holda ma'no anglatmaydi. Mana bu fi yolg'iz holatda ma'no anglatmaysa, uni harf deyiladi. Masalan, fi da. Men sizga aytsam, fi desam, tushunmaysiz, to'g'rimi? Fi dalvi deb chelak da desam tushunasiz, mana. Bil ma'i su bilan. Xo'p, la arvi sug'ormayman. La degani yo'q. Mayman. Mayman emas, yo'q. Arvi masalan sug'oraman bo'lsa, la sug'ormayman ma'no beriladi. Xo'p, umumiy bir gapni sizlarga aytay. Asosiysi, arablar ishlatadigan so'zlar, ya'ni og'zidan chiqadigan so'zlar 3 qismga bo'linadi. Tushunarlimi? Xo'p, arablar ishlatadigan so'zlar 3 qismga bo'linadi. Birincisi fe'l, ikkinchisi ism, uchinchisi harf. Birincisini ism, ikkinchisini fe'l, uchinchisini harf qilaylik. Masalan, ism, ismni biz qayerdan bilamiz deyilsa, bu odamlarning ismi, shaharlarning ismi, jonsiz narsalar bor-ku, ana shularning ismi. Xo'p, ismning ta'rifiga kelsak, ism yolg'iz turganda ma'no beradi. Masalan, ma'un suv. Men sizga ma'un desam, suv degani bo'ladi, siz darrov tushunasiz, ha, suv deyapti. Yoki axi, akam desam, ha, buni akasi bor ekan deganda darrov tushunasiz. Dalun chelak. Tushunyapsiz, to'g'rimi? Bu yolg'iz turganda ma'no anglatyapti. Faqat buni sharti ismni zamonga dalolat qilmaydi. Dalun chelak, lekin ma'no anglatyapti ism. Faqat zamonga dalolat qilmayapti, to'g'rimi? Ana endi ham ma'nosi bor, ham zamonga dalolat qilsa, uni fe'l deyiladi. Masalan, zara'atu ektim. Ekish ma'nosi bor. Birinchidan, ikkinchisi qachon ekdi? O'tgan zamonda ekdi. Tushunarli, ham ma'noni anglatsa, ham zamonga dalolat qilsa, buni fe'l deyiladi. Faqatgina ma'noni anglatsa, uni ism deyiladi. Ana endi uchinchisi nima? Harf. Harf yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Balki yonidagi so'zga qo'shilsa, ana shunda ma'no beradi. Tushunarli? Demak, arablar ishlatadigan so'zlar 3 qism ekan. Birinchisi ism. Ism yolg'iz turganda ma'no beradi, zamonga dalolat qilmaydi. Ikkinchisi fe'l ekan. Fe'l ham ma'no beradi, ham zamonga dalolat qiladi. Uchinchisi harf. Harf yolg'iz turganda ma'no bermaydi. Masalan, fi degani da degani, ichi da degani. Boshqa misollar ayting. Masalan, men bozorga bordim degi ga bor-ku, ila deyiladi uni. Men bordim ga desam, tushunmaysiz. Ani endi yoniga bozori olib kelsam, ana shunda bozorga desam, shunda tushunasiz. Tushunali bo'ldi degan umiddaman. Asosiysi, masalan, fi so'zi keldi. Lug'atda qarasangiz, da degan ma'no. Tushunmaysiz, to'g'rimi?
Ali endi yoniga bir so'zni qo'shib fiddalvi chelakda desam, shunda tushunasiz. Tushunarli. Asosiy harf o'zi yolg'iz turganda ma'no bermaydi, balki yonidagi bir so'zga qo'shilsa, shunda ma'no beradi. Shunda ma'no beradi. Buni nima deymiz? Harf deymiz. Xo'p, fe'l ish harakatni bildirib, nima qildi, nima qilyapti, nima qiladi kabi savollarga javob bo'ladi. Mana osongina. Fe'lda 3 ta shaxs: men bor, sen bor, u bor, to'g'rimi? Masalan, men turdim, uyg'ondim, sen uyg'onding, u uyg'ondi. Mana shuni aytyaptilar. Ana endi sonligi bor: birlik, ikkilik, ko'plik. Masalan, men bitta o'zim uyg'ondim, yoki ikkalamiz uyg'ondik, yoki ko'pchiligimiz uyg'ondik. To'g'rimi? Ana endi jinsi ham bor o'sha fe'lni: muzakkar, muannas. Masalan, u bitta ayol uyg'ondi yoki bitta erkak uyg'ondi. Xo'p, ana endi zamon o'tgan. Yana zamoni ham bor ekan. O'tgan zamon bor. Masalan, uyg'ondim. Hozirgi va kelasi zamon. Bu nima bo'ladi? Uyg'onyapman yoki uyg'onaman. Tushunali? Mana. Misollarga qaraylik. Ya kulu, yeyapti. Mana. Fe'l ish harakatni bildirdi. Yeyishlik ish harakati, to'g'rimi? Nima qildi, nima qilyapti degan so'roqqa javob bo'lar ekan. Men nima qilyapti? Yeyapti. Xo'p, yeyapti deganda bitta yeyapti. Bitta, mana bu mushuk bo'lsa, bitta mushuk yeyapti. Tushunali? Birlik. Bu yerda fe'lda 3 ta shaxs deyilyapti: men, sen, u. Kim yeyapti? U yeyapti, to'g'rimi? Mana. Xo'p, nechta odam yeyapti? Bitta mushuk yeyapti, mana birlik. Jins kim yeyapti? Mushuk yeyapti. Tushunali? Bu endi mushukmi, olmaxonmi? Xullas, muzakkar. Muzakkar degani murskoy rod degani, muannas degani jinskiy rod. Tushunali? Muzakkar erkaklarga nisbatan, muannas ayollarga nisbatan ishlatiladi. Zamon o'tgan zamon va hozirgi zamon ikki zamonga bo'linar ekan. Bu yerda aytilishicha o'tgan zamon va hozirgi zamon va buyruq shakli ham bor mana. Buyruq istak bo'ladi, debdilar. Xo'p, ya'kulu mana yeyapti hozirgi zamonda. Yadhaku kulyapti. Mana quyonvoy kulyapti. Bitta o'zi kulyapti. Kim kulyapti? U kulyapti mana. Tushunali? Fe'l ish harakatni bildiradi. Nima qildi, nima qilyapti, nima qiladi kabi savollarga javob bo'ladi. Fe'lda 3 ta shaxs bo'ladi: men, sen, u. Masalan, u kulyapti, men kulyapman, sen kulyapsan. Tushunali? Sonda bo'ladi: bitta o'zim kuldim, kulyapman yoki ikkalamiz kulamiz, kulyapmiz yoki ko'pchiligimiz kulyapmiz. Jinsda bo'ladi: u bitta ayol kulyapti yoki bitta erkak kulyapti. Tanamu mana uxlayapti. Mushuk. Bu mushuk ekan, bu demak olmaxon bo'lsa kerak. Xo'p, ism kim, nima savollarga javob bo'lib, odamlar, jonivorlar, atrofimizdagi predmetlar, joy nomlari, voqea hodisalarining nomlarini bildiradi. Xo'p. Mana tifron bola. Biz yuqorida aytdik, to'g'rimi? Ism zamonga dalolat qilmaydi, lekin ma'nosi bor. Babrun yo'lbars, kitabun kitob, matorun yomg'ir. Harf yolg'iz o'zi ma'no anglatmay, fe'l yoki ism yonida turgandagina ma'no anglatadigan so'zlardir. Mana masalan, yana mu'alas sariri, karavat ustida uxlayapti. Ala ustida degani. Uxlayapti ustida desam, tushunmaysiz. Mana yolg'iz o'zi ma'no anglatmayapti. Fe'l yoki ism yonida turgandagina ma'no anglatadi. Ana endi yoniga karavatni olib kelib qo'ysam-da, karavat ustida uxlayapti desam, shunda tushunasiz. Xo'p, az-zahratu lid-dubbi, ayiqning guli. Mana gul ayiq uchun degani. Li uchun degani, masalan, gul uchun desam tushunmaysiz. Yoniga ayiqni olib kelib, ayiq uchun desam, shunda tushunasiz. Tushunali? Ma'laiba, o'ynamadi. Mada degani, ma. Mada desam tushunmaysiz. Ya'ni endi yoniga fe'lni olib kelib, ma'laiba, o'ynamadi desam, shunda tushunasiz. Bugungi darsimiz shundan iborat emas ekan. Yana vazifamiz bor ekan. Quyidagi berilgan gaplardagi fe'l, ism va harflarni alohida ustunlarga ajratib yozing, debdilar. Demak, bitta, ikkita, uchta qilar ekanmiz-da, tepaga ism, fe'l, harf qilib ajratib chiqar ekanmiz. Xo'p, birgalashib qilamiz. Nasharol qunduzul xoshaba bil minshari. Nashara kesta degani. Al qunduzu qunduz. Al xoshaba yog'och degani. Bil minshari arra bilan. Mana nashara kesti. Qachon kesti? O'tgan zamonda kesti. Demak, fe'l bu. Al qunduzu qunduz
ma'nosi bor, tushunyapmiz, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Bu ism al-xoshaba, taxta degani. Ma'nosi bor, tushunyapmiz. Bu ism bi bilan degani. Qunduz yog'ochni kesdi bilan desam, tushunmayapmiz. To'g'rimi? Arra bilan desam, keyin tushunyapmiz. To'g'rimi? Demak, bi harf al-minshari bu arra. Arra ism. Al-katakitu tal'abuna, jujalar o'ynashyapti. Mana jujalar. Bu albatta ism. Ma'nosi bor, zamonga dalolat qilmayapti. Tal'abuna o'ynayaptilar. O'ynashyapti. Ham ma'no beryapti, ham qachon o'ynayapti? Hozir o'ynashyapti. Demak, fe'l zamonga dalolat qilgani uchun. Farasun nahri yazhabu ila al-bayti. Mana farasun nahri yazhabu ila al-bayti. Xo'p, farasun nahri degan begemot uyga ketyapti. Xo'p, farasun nahri bu yerda ism bo'ladi. Yazhabu ketyapti. Zamonga dalolat qilyapti. Hozirgi zamonga. Demak, fe'l ila ga degani. Begemot ketyapti ga desam. Tushunmaysiz. Demak, o'zi yolg'iz turganda ma'no bermasa nima bo'lar ekan? Harf ekan. Demak, ila bu harf al-bayti uy degani. Uy ma'no beryapti bu ism. Xo'p. Ad-difdani yaq'udani 'ala al-waraqi. Ikkita qurbaqa o'tirishibdi ustida. Bargni ustida o'tirishibdi. Xo'p. Ad-difdani qurbaqa degani. Ikkita qurbaqa. Qurbaqa ma'no bor, lekin zamonga dalolat qilmayapti bu ism. Yaq'udani o'tirishibdi. Qachon o'tirishibdi? Nima qilishyapti degan so'roqlarga javob bo'lyapti. To'g'rimi? Yuqoridagi qoidani faqat darrov yaxshilab bilib olamiz, shunda bu misollarni tushunishimiz oson bo'ladi. Iloji boricha yodlab olamiz. Yaqudani o'tirishibdi ala ustida. Mana ikkita qurbaqa o'tirishibdi desam. Ustida o'tirishibdi. Nimani ustida degan savol bo'ladi. Tushunmayapman. Ustida bilan yoniga bitta ismni qo'shgandingiz. Bitta ismni qo'shingiz. Shunda barkni ustida desam, shunda ma'no beradi. Demak, ala bu harf ekan. Alvaroqi bargi degani. Xo'p. Bark bu yerda ism bo'ladi. Chunki ma'nosi bor, zamonga dalolat qilmayapti. As-samaku yasbahu fil ma'i. Baliq suv ichida, suvda suzyapti. As-samaku baliq ism degani yasbahu suzyapti. Nima qilyapti? So'roqqa javob bo'lyapti. Demak, bu fe'l. Fi da degani. Baliq suzyapti da desam. Tushunmaysiz. Demak, yolg'iz turganda ma'no bermayapti bu harf. Al-ma'i ism. Chunki bu suv degani. Bugungi darsimiz shundan iborat. Alloh darslarimizni bardavom qilsin. Oxiriga yetkazishimizni nasib aylasin.